Biz yashayotgan olam gohida xavfli, gohida tinch hisoblanadi. Uni, ya'ni dunyoimizning tinchligini oramizdagi yomonlikka qodir insonlar buzadi. U insonlar ma'lum muddat yoki umrbod jamiyat uchun xavfli hisoblanadi. Qamoqxonalar esa ana shunday shafqatsiz shaxslarni, ya'ni jinoyatchilarni saqlashga, tarbiyalashga moslab barpo etilgan muassasalardir. Demak, turfa olam hozir yer yuzidagi eng beshafqat qamoqxonalar to'g'risida so'z yuritadi. Karandiru ushbu qamoqxona Braziliyada joylashgan. U sayyoramizdagi eng beshafqat qamoqxona hisoblanadi. Karandiruda 1992 yil 102 ta mahbus olamdan o'tgan. Shunisi qo'rqinchliki, ushbu hibsxonadagi har 5 ta mahbusdan bittasi AIDSga chalingan. Bundan tashqari mahbuslar yaqinlayotgan noinsoniy muomala ham bu yerda saqlanayotganlarning o'z joniga qasd qilishiga olib kelmoqda. Tadmor harbiy jinoyatchilar, terroristlar va siyosiy mahbuslar saqlanadigan ushbu muassasa Suriyada barpo etilgan bo'lib, u ommaviy axborot vositalari tomonidan yerdagi dozzax deya e'tirof etilgan. 1980-yilgi mahbuslar qo'zg'alonidan keyin bu yerda vahshiyona qirg'inbarot jang bo'ladi. 2001-yil esa hibsxona rasman o'z faoliyatini to'xtatadi. 2001-yilga kelib, Tadmor qamoqxonasi yana ish boshladi. Diyarbakir. Diyarbakir Kichik Osiyo, aniqrog'i Turkiya davlatiga qarashli eng qattiq rejimga moslashgan qamoqxonadir. U boshqa bunday muassasalardan shunisi bilan farq qiladiki, unda katta yoshdagi mahbuslar bilan bir qatorda umrbod qamoq jazosiga hukm etilgan yosh bolalar ham saqlanadi. 1996-yilgi mahkumlar qo'zg'alonida 10 kishi otib tashlangan va 23 kishi og'ir tan jarohati olgan. Sante Fransiya poytaxti Parijda joylashgan La Santé hibsxonasi mustahkamligi va o'ta qattiq tarbiya va tartibliligi bilan boshqa qamoqxonalardan ajralib turadi. Romantika shahri va Fransiya poytaxtida, ya'ni Parijda qad ko'targan ushbu qamoqxonada mahkumlar kamerasidan kuniga atigi 4 soat tashqariga chiqariladi. Ular deyarli quyoshni ko'rishmaydi. Gitarama Ruandada joylashgan bu qamoqxona infeksion kasallikning ko'pligi va mahkumlarga joy eng torligi bilan taniqlidir. Bu yerda 500 ta mahbus saqlanadigan katta kameralarga 6000 ta mahbus joylashtiriladi. Bu esa ularni faqat tik oyoqda yurishga majbur qiladi. Asosiysi shundaki, ushbu qamoqxonada tibbiy yordam deyarli ko'rsatilmaydi. Sabaneta Venesueladagi bu hibsxona o'lim ko'p qayd etiladigan qamoqxonalardan sanaladi. Bu yerda bir vaqtning o'zida 15 ming kishi saqlanishi kerak, ammo 25 ming ta mahbus qo'riqlanadi. Sabanetada 150 ta mahbusga bitta askar qorovullik qiladi. 1994-yilgi qochish uchun mahkumlar qo'zg'aloni boshlanganda 108 ta, 1995-yil esa 196 ta mahbus vafot etgan. 624 tasi esa og'ir tan jarohati olgan. Alcatraz nomi jahonga mashhur Alcatraz Amerika Qo'shma Shtatlarida San-Fransiskoda joylashgan. U eng qo'rqinchliligi va askarlarning mahkumlarga vahshiyona muomalasi bilan dunyoga tanilgan qamoqxonalardandir. Bu yerda Amerika tarixidagi eng vahshiy va eng xavfli jinoyatchilar saqlangan. 1946-yilda Alcatrazda mahbuslarning ommaviy qochishga urinishi bo'lgan. 1963-yilda esa Alcatraz Amerika hukumati tomonidan rasman yopilgan. Bunga sabab qilib esa davlat byudjetidan bu muassasa uchun haddan tashqari ko'p pul sarf bo'layotgani ko'rsatilgan. Hozirgi kunda Alcatraz qamoqxonasi muzey qamoqxona hisoblanadi. San Quentin 1852-yilda asos solingan mazkur hibsxona Kaliforniyada joylashgan bo'lib, undagi sharoit yuqorida aytib o'tilgan barcha qamoqxonalardan tubdan farq qiladi. San Quentinda barcha kameralarda maxsus gaz yuboriladigan tirqichlar mavjud. Qamoqxona ma'muriyatining so'ziga qaraganda, ushbu tirqichlardan gaz faqat infeksiya tarqalgandagina yuborilar ekan. Qochishga harakat hamma qamoqxonalarda bo'lgani kabi bu yerda ham bo'lgan. 2006-yilgi mahkumlar qo'zg'alonida 100 ta mahbus og'ir tan jarohati olgan bo'lsa, ikkitasi vafot etgan. Rikers
Dunyo iqtisodiyotida muhim o'rin tutuvchi Nyu-Yorkda Bronxda joylashgan bu hibsxonaga Amerika Qo'shma Shtatlari hukumatı yiliga 800 million dollar sarflaydi. O'zining qat'iy rejimi sababli jinoyatchilarda qo'rquv uyg'otadigan bu qamoqxonada mahbuslar bir-biri bilan juda kam gaplashadi. Bu esa ularni hech narsani muhokama eta olmasligini ta'minlaydi. Turgan gapki, qochishga harakat yo'q. Bank Wang Bank Wang qamoqxonasi Bangkokdan 11 km uzoqlikda joylashgan. Tailandda Bangkok Hilton nomi bilan mashhur bu hibsxona shu nom bilan ataluvchi mehmonxonadan keskin farq qiladi. Dastlabki 3 oy davomida, ya'ni karantin davrida mahbuslar oyog'ida hamisha zanjir bo'ladi. Mahkumlar bu yerda juda tor va nam, ifloslangan havo bilan to'lgan kameralarda saqlanadi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Hayratlanarli ma'lumotlar oldinda.